Assalomu alaykum qadrli kuzatuvchilar, barchangizga xush kayfiyat tilab qolamiz. Ayni daqiqalarda Shahriyor Vlogs YouTube kanalida onajonlar tabrigining guvohiga aylanish arafasidasiz. Bugungi bizning manzilimiz Kogon tumanidagi Durdona to'yxonasi. Bu yerda farzandlari musofir yurtda yurgan aziz onajonimiz, Muhayyoxon onajonimizni tavallud ayyomlari bilan tabriklash maqsadida tashrif buyurdik. Qolaversa, musofir yurtda yurgan farzandlari Islom akamiz nomlaridan ularning xolajonlarini, buvijonlarini, onajonlarini barchalarini bugungi shodiyona kun munosabati bilan qolaversa onajonlarning o'tib ketgan tug'ilgan kunlari bilan tabriklab xursand etishga harakat qilamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Ayni daqiqalarda biz ularning mana shunday chiroyli tarzda nishonlab turgan to'yxonalariga tashrif buyurmoqdamiz. Qani ketdik. Tabriklash maqsadida tashrif buyurdik. Albatta sirli insonlar nomlaridan kelganimizni alohida ta'kidlab o'tmoqchimiz. Hozir ayni daqiqalarda biz nomlarini ta'kidlab o'tgan insonlar bizning qarshimizga yaqinroq kelsalar, nur ustiga a'lo nur bo'ladi. Maryamxon onajonimizni hamda Norjon onajonimizni, Mukarram opamizni albatta bugungi mana shunday shodiyona kunda albatta yelkama-yelka bo'lib turgan aziz opajonimiz, Muhayyo opajonimizni yaqinroq chorlab qolamiz, marhamat qilib. Albatta barcha-barchalari mana mening qarshimda o'tirgan ekanlar. Barchangizga assalomu alaykum. Bugungi to'ylar muborak bo'lsin. Albatta mana shunday chiroyli kunda farzandlarni albatta mana shunday bir-biriga yelkama-yelka turgan holatda davranib bezatib turishiga asosiy sababchi insonlar bu siz aziz onajonlarimiz hisoblanasizlar. Doimo mana shunday sog'-salomat yurgan holatda yuzlaringizdan kulgu tabassum arimasin. Hozir barcha mehmonlarimizning diqqatlari ostida biz sirli inson nomlaridan tashrif buyurganimizni ta'kidlab o'tmoqchiman. Onajonlar topinglar-chi, biz kimni nomidan keldik? Onajonlarimiz topishdi. Biz hozir ayni daqiqalarda musofir yurtda yurgan Islom akamiz nomlaridan tashrif buyurdik. Kelinga-yuvlarimizni alohida tabriklab o'tamiz bugungi shodiyona kunlari bilan. Baxt va visol oqshomlari bilan Islom akamiz nomlaridan tabriklab qolamiz. Gulduros narsalar kelinga-yuvlarimiz uchun Dillarki yuraklar bir-birini topsa, muhabbat barqaror bo'lgay. Muhabbat barqaror bo'lsa, saodat beqaror bo'lgay. Bu oqshom to'rda bir juft gul, visol lazzatidan sarxush, shu gullar atri bilan bu oqshom lolazor bo'lgay. Nasib bo'lsa bu eshikdan chiqib zar qubi beshiklar, go'daklarning ingasi yangrab bu uy ovozador bo'lgay. Na farhodu shiringa, na layli yumajunga miyassar etmagan tole, Shahzodjon hamda Zuhroxonga miyassar etsin tole yor bo'lsin degan mehmonlarimiz yana bir bora gulduros masalalar chalib qo'yamiz. Va albatta qo'limizdagi chiroyli guldastalarni hozir birin-ketin aziz onajonlarimizga taqdim etamiz. Marhamat qilib birinchi navbatda yoshlari ulug' aziz buvijonimiz. Bugungi mana shunday shodiyona kunning eng ulug' insoni hisoblangan buvijonimizga Islom akamiz nomlaridan ushbu guldastani topshirib qo'yamiz. Guldiroz qarsaklar sadosi ostida.
Keyingi bu dastamiz esa Islom akamizning aziz onajonlari Muhayyoxon onajonimiz uchun 20-iyulda ularning tavallud ayyomlari ekan. Bugungi mana shunday shodiyona kunda qo'shaloq qilish maqsadida Islom akamiz ularni tabriklash maqsadida ushbu guldastalarni yuborganlar. Qolaversa xolajonlarimni ham unutmaganlar. Marhamat qilib Mukarram opamizga, Davrjon opamizga bugungi to'ylar muborak bo'lsin deya ushbu guldastalarni topshirib qo'yamiz. Doimo sog'-salomat bo'linglar. Davrjon opamizga esa albatta Islom akamiz bugungi to'y munosabati bilan namozlarda ularni duo qilib berishingiz uchun Qur'on Karim to'plamlarini ham yuborganlar. Marhamat qilib taqdim etib qo'yamiz Norjon opamizga. Albatta muborak bo'lsin, qutlug' bo'lsin. Shodliklarim sinmay ketar tanamga, bolam deya kirib kelsa xonamga. Farishtaga o'xshar deyman aslida, farishtalar o'xshar meni onamga. Donolardan o'tib tushar zehni bor, dunyolarga yetadigan mehri bor, allasida o'zgacha bir sehri bor, farishtalar o'xshar meni onamga. Kerak emas tilloyu zar onamga, kerak emas qanotu par onamga. Shu sababdan farishtasiz deyolmayman, farishtalar o'xshar mening onamga, xolamga, buvijonimga. Ushbu so'zlar farzandlaringiz nomida aytilgan so'zlar hisoblanadi. Har doim mana shunday yuzlaringizdan kulgu tabassum armasin. Mana shunday to'ylarga ulansin, mehmonlar safi bundan-da kengayib nasib bo'lsa, Islom akamiz kelganlarda ularni quchoq ochib, peshonalarida o'tgan holatda kutib olib sizlarga nasib roza aylasin degan niyat qilib qolamiz. Qarsa aylasizlar uchun. Ana endi esa eksklyuziv tarzda hozir birinchi tabrik so'zini bugungi kunning eng yosh ulug' insoni aziz buvijonimizga so'z navbatini berib qolamiz. Maryamxon onajon, marhamat qilib so'z navbati sizga. Nabirangizni qolaversa mana yelka-yelka bo'lib turgan farzandlaringizni tabriklab o'tishingiz mumkin, marhamat. Rahmat. Assalomu alaykum Rahmat kattakon, rahmat aziz buvijonimizning chiroyli tilaklaridan bahramand bo'ldik. Ana endi so'z navbatini esa 10 kunlik chaqaloqqa beramiz. Ya'niki Muhayyoxon onajonimizga berib qolamiz. Islom akamizga bir tabriklar, bugungi kundan taassurotlaringiz bo'lsa marhamat qilib bemalol yo'llab o'tishingiz mumkin. Ular hozir bizni musofir yurtida yurgan holatda kuzatib turibdilar. Ularga chiroyli onaning yuragidagi eng ezgu tilaklarni hozir birgalikda hammamiz guvohiga aylanamiz. Marhamat qilib onajonimizga so'z navbatini berib qolamiz. Lekin biz bilasizmi, Islom akamizdan ozgina xafa bo'ldik. Onajonimiz necha yoshga kirdilar deb so'raganimizda ular bizni aldashibdi. Siz 18 yo 19 yoshli qizaloq aytiribsiz hozir. Onajon doimo sog'-salomat bo'ling. Marhamat. Onajon so'z navbati sizga. Assalomu alaykum, mehmonlar va mezbonlar. Mana shu yerda nimani qilgan o'g'limni rahmat ketgan rahmat. Bugun farzandini albatta tetapoyalikdan mana shu daqiqalargacha yetib kelishiga asosiy sababchi bo'lgan inson, albatta mana shu davlamiz to'g'rini bezatib turishlariga asosiy sababchi bo'lgan inson Norjon opamizga so'z navbatlarini berib qolamiz. Marhamat qilib onajon, bugungi yuragingizdagi eng ezgu tilaklaringizni, niyatlaringizni ayni daqiqalarda farzandlaringiz uchun qolaversa bizni musofir yurtda tomosha qilib turgan Islom akamiz uchun yo'llab o'tishingiz mumkin, marhamat. Farzandim,
farzalarım baxtlı bilsin. Buyurduğumda bunlarla çoğuyla farzana döyüksün. Hamamız ana şu yerde götürüp bunlarla farzan tüylerini nişanlıydık. Soğuk salamat bölün. İslam canım soğuk salamat bilsin. Farzları katta bilsin, baxtlı bilsin. Bir bilsin sana bunu asılasın. Rahmat ketiga rahmat. Qarsaylar chalib qo'yamiz. Nurjon opamizga albatta ana endigi so'z navbatini esa Islom akamizning yana bir xolajonlari Mukarram opamizga so'z navbatlarini berib qolamiz. Marhamat Mukarram opa, ayni daqiqalarda chiroyli niyatlaringizni, ezgu tilaklaringizni yo'llab o'tishingiz mumkin. Rahmat, qarsaylar eshitmayapti aziz mehmonlar. Fursatdan foydalanib yana bir bora keling yo'llarimizga baxt tilab qolamiz. Bugundan boshlab oila tanishlarga yotgan mustaqil qadamingizni tashlayotgan ekansiz. Albatta bu yo'lning har bir qadamini mustahkam va muqaddas sanagan holatda ota-onangizni va albatta yaqinlaringizni doimo ko'z quvonchi bo'lib yurishingizni yaratgandan ezgu niyatlar ila so'rab qolamiz. Ibodat nima? Yaratganga itoat ham ibodatdir. Haqiqiy bandalik bilan sadoqat ham ibodatdir. Agar Alloh uchun qilsak, tijorat ham ibodatdir. Agar Alloh uchun sevsak, muhabbat ham ibodatdir. Otang bilan onang ko'ngli o'tar Ka'ba tavofidan. Ular ko'nglini shod qilsang, shu xizmat ham ibodatdir. Xabar oldingmi bemordan, qarindosh, do'st, musofirdan, birovni yo'qlasang chin yurakdan, ziyorat ham ibodatdir. Agarda jiyanlaringiz, albatta o'g'lingiz yuborgan savollaringizni ozgina bo'lsa-da xursandligan bo'lsa, Islom akamizning bu qilgan xizmatlari Alloh taoloning oldida ibodat sifatida qabul bo'lsin deya niyat qilib qolamiz. Ana endi esa mana shu yerda o'tirgan qolgan mehmonlarimizga bir savol bilan yuzlanmoqchi edim. Kelin yo'llarimizga kelajakda o'g'il farzand tilayotgan mehmonlarimiz bormi? O'ng qo'linglarni ko'tarib qo'yinglar, o'ng qo'linglarni, shunchaki o'ng qo'linglarni ko'tarib qo'yinglar. Qiz farzand bersin deganda chap qo'linglarni ko'tarib qo'yinglar-chi. Ko'pchilik ikkala qo'lni ko'taryapti, menimcha egizak farzand kutyapsizlar shekilli, to'g'rimi? Ilohim, egizak farzand bersin deganlar, ikkala qo'llarni balandroq ko'targan holatda to'ychilarimiz uchun, kelinlarimiz uchun qarsaylar, qayamaysizlar, qarsaylar. Bugungi mana shunday shodiyona kunda yig'ilgan barcha aziz mehmonlar hamda bugundan boshlab oila tanishlarga yoki mustaqil qadamini tashlamoqni niyat qilgan kechamiz qahramonlari uchun edi. Yana bir bora so'z navbatini albatta tabrik so'zlar qismiga beramiz. Marhamat. Kelib boshamizning opajonlariga so'z navbatlarini berib qolamiz. Marhamat qilib barcha mehmonlarimiz diqqat va e'tiborlarini ayni daqiqalarda ularga qaratishlarini so'rab qolamiz. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli kelgan mehmonlar. Bugungi baxt bilan singiljonimni chin qalbdan tabriklayman. Ilohim, baxtli bo'lsin.
İslom akamizning ikkinchi iltimoslariga o'tamiz. Ya'niki, ularning iltimoslari shunday iborat ediki, kelin kelinlardan davlat to'g'rida bezatilgan shirinlik tortlari stol yon atrofidan joy egallashlarini so'raydi. Men sovg'a sifatida yuborgan aziz onajonimni, xolajonimni, buvijonimni kelin kelinlarimizning oldlariga albatta borishlarini agarda mumkin bo'lsa aziz onajonlarimizdan so'rab qolamiz. Mana shunday chiroyli tilaklarni İslom akamiz tomonlaridan albatta aytib o'tildiki, onajonim va xolajonlarim, buvijonim hammalari kelin kelinlarimizning atroflariga borib, shirinlik tortlardan bahramand bo'lsinlar dedilar. Rahmat qilib, ilohim, mana shunday hayotlaringiz shirin va totli tasa bo'lishi uchun kelin kelinlarimizni hozir mana shunday chiroyli to'rimizda bezatilgan shirinlik tortlari stoli yon atrofida joylashingizni so'rab qolamiz. Ayni daqiqalarda kelin poshamiz Islom akamiz uchun ta'zimlarni bajo aylamoqdalar. Iloh qadamon bo'lsin, kelin kelinlarimiz baxtli bo'lsinlar. Marhamat. Ana endi kelin kelinlarimizni biz yuqorida ta'kidlab o'tganimizdek shirinlik tortlari stoli yon atrofida joylashlarini so'rab qolamiz va biz sovg'a sifatida keltirgan chiroyli guldastalarning egalarini, ya'niki onajonlarimizni, xolajonlarimizni, buvijonlarimizni hammalarini kelin kelinlarimiz atroflariga chorlab qolamiz. Ko'ylagi o'rikning guliday oq qiz, nechun yuragimga kirding so'roqsiz, nechun qoshosida terpilib bir zum, hadya etib o'tding kumush tabassum. Endi nigohingning o'rtim shaydosi, endi asiring va umrim ma'nosi. Endi hukmronsan shirin so'zimga, endi hukmronsan orzu bo'yimga. Qalbimning laylosi, qalbim o'g'risi, sensiz turolmas man gapning to'g'risi der. Bugungi oqshomning haqiqiy ma'nodagi shahzodasan sog'langan shahzodjon. Bugungi kechamizda oppoq qarin liboslar bilan bezatib turgan kelib poshamizning qo'llarida mahkam ushlagan holatda ayni daqiqalarda shirinlik tortlariga pishoq topmoqdalar. Tavsiyalarni sharhlab qo'yamiz. Kelin kelinlarimizning quradigan oilalar mana shu shirinlik torti kabi shirin bekatlarga boy bo'lsin. Xolajonimizga, buvijonimizga ham ushbu shirinlik tortlarni ulasangiz, nur ustiga a'lo nur bo'ladi. Sevgi shunday navbahorki, u tikandir gul bulur. Toshga jon o'tib bag'ishlab, zavqni ham bulbul bulur. Sevgi shunday dard erurki, barcha bolg'ay mubtalo, mubtaloni deyik qilsa, telba bu ko'ngil bulur. Sevgi shunday bir olovki, unga jondir yo'qolmoq, gulxanida o'rda bo'lda bir kun oxir kul bo'lur. Sevgi shunday bir tuyg'uki, u ilohiy bir tabib, sevganiga yetishmoqli, barchaga qilsin nasib degan mehmonlarimiz bugun biroz qarsaklarni shalom qo'yamiz kelin kelinlarimiz uchun. Qarsaklar eshitilyapti aziz mehmonlar. Kelin kelinlarimiz baxtli bo'lishsin, saodatli bo'lishsin. Otajon onajonlarni boshlatqa yuqori ko'tarib beradigan albatta shirinlar shakar farzandlarning otajon onajon bo'lishlarini yaratganlar ezgu niyatlar ila so'rab qolamiz va mana shunday shirinlik tortini kesib albatta bir birlaringizga ulashganingizdan so'ng biz mana shu yerdagi mehmonlarimizni barchalarni raqslarga chorlab qolamiz va albatta kelin kelinlarimizga baxtlar tilab qolamiz. Thank you.
Rahmat deymiz. Kelin kuyovlarimizni har yerda o'zlari uchun bezatib qo'yilgan shohona taxtlardan joy egallashlaridan so'rab qolamiz. Mana shu yerdagi barcha aziz mehmonlarimizni, san'atkorlarimizning shuh taronalariga, raqslarga so'rab qolamiz. Xizmatingiz va e'tiboringiz markazida Shahriyor Vlogs YouTube kanali jamoasi hamda Shahzod Bekzoyev bo'ldi. Barcha-barchaga omadlar tilab qolamiz. Hammangizga albatta sog'lik, salomatlik tilab qolamiz. Kelin kuyovlarimiz kelajakda baxtli, saodatli bo'lsinlar deya niyat qilamiz. Sog' bo'l, salomat bo'ling aziz onajon. Doimo farzandlaringizni baxt-u kamolga ko'rib yurish vaqti sizga nasib bo'lsin. Salomat bo'linglar.